Faktigirma to'rt dasturi davom etadi. Oldingi dasturlarda xabar berilganidek, prezidentimizning yaqinda qabul qilingan farmoniga asosan o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlarning kesilishiga joriy etilgan moratoriy muddatsiz davrga uzaytirildi. Shuningdek, ushbu hujjat bilan daraxtlar muhofazasini yanada samarali tashkil etish chora-tadbirlari hamda Davlat ekologiya qo'mitasining yangilangan ustuvor vazifalari belgilab berildi. Hozirgi kunda ekologik nazorat inspektorlari xuddi shu talablar asosida faoliyat ko'rsatishyapti. İqlim o'zgarishlari va global ekologik muammolar tobora kuchliroq ta'sir ko'rsatayotgan bir paytda har bir daraxtning qadri na qadar yuqoriligini alohida ta'kidlash shart emas. Ammo shuni bila turib, noqonuniy harakatlarga qo'l urayotgan fuqarolarni tushunish qiyin. Bunday holatlar tabiatga, insoniyatga xiyonat sifatida qaralishi kerak. Yunusobod tumanidagi Amir Temur va Chinobod ko'chalari chorrahasi yonidagi bir necha sotixlik joyda 18 dona eldor qarag'ay yashnab turgan edi. Shu yerni auksion orqali qo'lga kiritgan fuqaro esa bu daraxtlarni boshqa joyga ko'chirishga ruxsat berishni so'rab murojaat qilgan. Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi bunga rad javobini bergandan keyin dastlab noma'lum kimsalar tomonidan tunda 10 ta daraxt tanasining yarmigacha aralab ketildi. Ekologlar ushbu daraxtlarni quritmasdan saqlab qolish maqsadida botanika instituti mutaxassislarini jalb qilgan holda agrotexnik tadbirlarni olib borib, ularni asrab qolish choralarini ko'rishdi. Lekin oradan ma'lum vaqt o'tgandan keyin qora niqobda yana kechasi shu atrofda paydo bo'lishadi. To'rtta daraxtni kesib, voqea joydan qochib qolishadi. Bu yerning egasi esa ekologlar ustidan huquqni muhofaza qilish organlariga shikoyat yo'llagan. Obodonlashtirish maqsadida o'z kuchimiz bilan archalar ekilgan. Shu davr o'zida bizga issiqlik tarmoqlari mutaxassislarini chaqirtirib, aynan chetdan issiqlik tarmoqi o'tganligi, shu tarmoqni, demak, muhofaza zonasi 3 metr u yoqqa, 3 metr orqa tarafga belgilanganligi, demak, bu yerga kadastr olishdan oldin ular bilan, demak, kelishilgan hujjat bo'lish kerakligi haqida yetishgan edi. Undan tashqari ekologiyadan ham mutaxassislarni chaqirtirganmiz. Mutaxassislar kelib turib, daraxtlarni yoshiga qarab turib, buni ko'chirib bo'lmasligi haqida bizga ma'lum berishgan va qurilishga ham ruxsat berishmagan. Hozirgi kunda mazkur holat bo'yicha tuzilgan maxsus ishchi guruhi qayd etilgan manzilda batafsil o'rganish ishlarini o'tkazib, sodir bo'lgan holatga qonuniy baho berish uchun to'plangan hujjatlar Yunusobod tumani prokuraturasiga topshirildi. Tunda daraxtlarga atayin shikast yetkazganlarni topish maqsadida ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda rejali tadbirlar amalga oshirilmoqda. Davlat ekologiya qo'mitasi o'z vakolatlari doirasida tegishli tashkilotlarga taqdimnomalar kiritadi va siz ko'rib turgan mana shu hududni asl holicha saqlab qolish, bu yerdagi daraxtlarga hech kimning shikast yetkazishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, prokuratura va mahalliy hokimiyat organlari bilan birgalikda tegishli tartibda belgilangan vazifalarni amalga oshiradi. O'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlarning kesilishiga joriy etilgan moratoriy muddatsiz davrga uzaytirilgan vaqtda yuz bergan bu holatni hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi.